Nima ish xonam kelding? Erga tegyapman. Ha? Shuncha yillik sevgimizchi? Qanaqa sevgi? Man sizni sevmaganman. Gap yo'q. Gaping tugagan bo'lsa ketur. Baxtli bo'l. Bitta uni aytgani kelmadim. Mana bu rasmlar esingizdami? Man senga ishonib tashuvdim. Ne o'chirmagansan? Menga va'da beruvding, faqat sizga tegaman deb. Bitta narsani esingizdan chiqarmang. Hech qaysi qiz gaplashib yurgan yigitiga erga tegmaydi. Yuring, gap bor. Nima gaping bor, gapir. Xullas, kuyovga sarpa qilishimiz kerak. Kiyimlarni shu yerdan olaman. Bir sim pul bermayman. Men bermaysan. Yo rasmlarni tarqatib yuboraymi? O'sha kuni uxlab qolsam bo'lar ekan. Mana futbolka ham yaxshi ekan. Shu to'rtta тапочка ham qo'shib olaman. Тапочка, futbolka 79 mingdan. Gapimni eshitmadingiz shekilli. Yangi kalta ko'ynak финка 79 mingdan. Shim shalvorlar nechi puldan edi? Nima qilasan va pulni bermaysan-u? Sizni gapirtirgim keldi-da. Shim shalvarlar 99 mingdan, shorti 59 mingdan. Oyoq kiyimi 99 mingdan. Bo'ladi, 10 xilmi, 15 xil olaman. Хотя бы rasm o'chirib tasha. Hech nima o'chirilmaydi, tezlashing. Yo'q, g'ulom. Ey, o'rtoq, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Shu yerda ishlayapsanmi? Ha, o'zingchi? Yuristman. Ha, yo'q, e. Charchama. Bo'pti. E, to'xta, bitta narsa so'ramoqchi edim. Hey, yaxshi qiz, qo'lingizni gram bir tashlangchi. Men hammasini surishtirib chiqdim. Rasm tarqatganga yo'q qamalar ekan, yo'q shtraf to'lar ekan. Ha, erga tega olmaysan endi. Qamab chiqqandan keyin kim ham olardi seni, ha? Xor bo'lasan. Menga qaytib kelsang, men sen bilan gaplashmayman. Chunki mani qizlarim bo'ladi. Asa qamab chiqqan qiz kimga kerak bo'lasan, ha? Nima qilay, qo'limdagilarni tashlaymi? Давай, tashlang. Man nari borsa shtraf to'layman. A san butun umrga sharmanda bo'lasan. Alvido. Ey, to'xtang. Kechiring, voy, hazillashdim-ku. Oling, oling, oling. Voy, to'yingizga bundan bo'lsa.